holda bizanikini sivilizovanniy bolalar chet ko'rgan. Sallik keldilar, dala hayvoni qilib qo'ydilaring bizani bolalarni ham. Bir-birini hurmat qilmaydigan qilib. Urod. Sallatib bizani odamlar asablanib yashayapti mana bitta. Tilini qichitaman, tikevol, andi edi. Man senga emas, bor qishlog'ingga borasan. O'sha yerda xo'jayinchilik qilasan qishlog'ing qizlaringga. Toshkentlikligi tillaring deb qizmalaring vashi. Xohlagancha yashay Toshkentning qizlari. İçin boli sallan çişin hem otmuyor Taşkeli kızı. O çişin bunu kokacan. Pulinge de pulinge aşıp. Bir kum pulin tutuyor da paşa olup kutin gitip var adı. Sallı şu üçün kereyi sallı Taşkeli kızı. Pulini soğadı, soğadı, pulin tutuyor da atıp da Taşkeli yer gitip var adı ki. Uşan bile zit kıladı sana. Bergen pullar indi. Ahma oğlu, sallı Taşkeli indi mi de böyle olsun sallı. Bab o'zini kiga aytadi-yu, o'rmon bab o'rmonga qaraydi dedi-yu. Bab o'zini o'rmoniga qaraydi hamma. Sallo lisala sallaga qaraydimi? Bizani qizlar. Sallani puling kerak faqat, jonim asalim deb. Salla ham top. Voy Toshkentlik sevib qopti meni, akalar deb yurasanlar. Toshkentlik qizlar umni, sallani chin yoshligingdan o'tmagan bizga dalish o'tmaydi. Jinnisang'i. Salla dekalar qanchasini sog'ib tashadim. Jonim asalim qilib. Chumo bilik. Mana o'zim Toshkentlik bilan yurman oxiri. Men Toshkentligimni almashtirmayman hech kimga. Men Toshkentligim, Toshkentligim o'zimni. Tilimni tushunaman, vatti-vatti qilib gaplar. Salla bilan qanday gaplashaman? Aki kelyapsizmi? Oh, deb o'tiramanmi? Urrot mening konchinni. Sallaga qo'shilib tilim jingari bo'lib qolish kerak mana ham. Nima deyapsiz? Nima qilay bugundi? Toshkentlik bilan o'zimni tilimni gaplashaman. Natura de mana 70 ketotani aqlli. Qochish gapirsang opa kechiring dedi. Hozir ko'zingni oldi gapira chumoga. O chumo deyman, anta deyman karilayapti. Begot o'tirib olib chumolaring deyman. Opa men nima qilyapman deb ketadi indamasdan. O'zlaringcha begot o'tirib kar-karsanlar. Urod, ahvolingni qara, cho'rila, yuribsanlar Moskvada, cho'r bo'lib. Yana Toshkentliklar ham gapirasanlar, quruqdi, quruq deydi-damish, lekin bizlar Toshkentni loyi yostalar ekan, quruqlar ichida. Quruqlar senga ish beryapti, Mamitda. Quruqlarni qo'lda ishlayotganlar restoranlarda ko'ryapmiz. Qancha viloyatli kellaring ko'rsataman ko'zimni. Toshkentlikni qo'lda ishlayotdi. Urod Toshkentlikni ular qanday boqyapti? Qishloqda ham yemagan narsasini, mamitni qazi qartasini yeyapti. O'zlaringcha Toshkentlikni gapirasanlar, ajratasanlar, qardam, urotlar. Sallar kimsanlar? Sallar bizdan o'rganyapsizlar, yashashi. Anaqa pedikyurlar, manikyurlar ham. Soch qilishlarni bizdan o'rganyapsizlar-ku. Bolalarni kiyimiz anaqasini bizdan o'rganyapsizlar, atir sepishi, qo'ltuqni junini olishi. Depilyatsiyani hal qishloqingda qiz bilmasdi. Bizaniki uje boshlaga. Sallar o'rganyapsizlar, depilyatsiyani. O'zingcha kar-kar qilasanlar, hamma urib. O't, nimaga kar-kar qilasiz? Hamma narsani bizdan o'rganib olib. Sabem que te ade, vou te quitar olha. Sala tarbe ou sala na verdade você dá aquele. Gapror, yozor, mangue vai. Mangue vai, chique zomas, gapror. Bem, olha, zanet com o lua de sala, chumou olha, não, chamando. Mas a que te gapra, mas a que sala que ele vai. E toshki bizildi, man, tors de chiquere. Yo'lda na tartib bor, na tarbiya bor yo'lda, hech balo yo'q. Sallar keldilar, buzildi bizdan Toshkent. Tuzu mashina ham hayda olmaymiz uje. Sallar keldilar, 60 ga tushirib qo'yishdi bizani. Har bitta liniyaga pul to'lab. Mana sallarni chig'ig'izlab boru, Toshkentlikka qanchalik nima desam ekan, mana hozir manipulyator bo'lmang, Toshkentliklarni qanchalik yaxshi ko'rar ekansizlar deb. Mana ahvollaringni ko'ryapman. Sallar hech qachon Toshkentlikka el bo'lmaysizlar.
Men sizlardan yordam so'rab murojaat qilyapman. Sizlardan iltimos, menga qo'llaringdan kelgancha yordam beringlar. Men o'g'lim yolg'iz boquvchim. O'g'limdan boshqa hech kimim yo'q meni. Meni sotmagan narsam qolmadi. Bolamni davolatishga imkonim qolmaganidan sizlarga murojaat qilyapman. Sizlardan saxovat bichi insonlar, iltimos menga yordam beringlar. Farzandimni davolanish uchun doktorlar 15 million pul so'rashyapti. Meni bolamni shu davolanib ketishiga yordam beringlar. Qo'llaringdan kelgancha yordam beringlar. Sizlardan iltimos, farzandimni qo'li qurib qolmasin. Alloh sizlardan rozi bo'lsin. Alloh yo'lda menga yordam beringlar. Ehsonlaringni Alloh jannat bilan siylasin sizlardan.